Bugun yo'lda ob-havo yaxshi emas. Mashinani kompyuterga ishonib topshirsa bo'ladimi? So. Demak, qo'llarni ruldan olamiz. Boshqa harakat bo'lmagan xususiy yo'lda men texnikani katta yo'lda yurgandek sinab ko'raman. Wow. Bu men kabi nazoratni birinchi o'ringa qo'yuvchilar uchun juda ham g'alati his. Mashina yo'l chiziqlarining ichida o'zi ketib boryapti. O'zi burilyapti. Rulni ushlagim kelyapti, ammo bunday qilmayman. Bu juda g'aroyib. Hech qachon bunday narsa qilmagandim. Hozircha bu kabi avtomobillar 15 soniyadan so'ng sizga rulni qaytadan ushlash kerakligini aytadi. Lekin siyosatchilar texnologiya haydovchilarga ko'proq vaqt rulni ushlamasdan haydash imkonini berishi bilan qiziqmoqda. Bu insonlarning hayotini saqlaydi. 10 yilning ichida bu kabi texnologiya taxminan 4000 odamning hayotini saqlab qolishi mumkin. Hukumat xavfsizlik tashkilotlari va sanoatchilar bilan maslahatlashadi. Ammo haydovchilarning o'zi nima deb o'ylaydi? Ha, men bu texnikaga ishonaman. Kashfiyotlarning ko'pidan foydalanaman. Ammo menga odamlar qarab turishi shart emasligi yoqmayapti. Ochig'ini aytsam, bu tentaklik. Haydovchisiz mashinalar. Bu ahmoqgarchilik. Mulozimlar hozircha butkul haydovchisiz mashinalar haqida gapirmayapti. Lekin Britaniya haydovchisiz boshqaruv yo'lidan ketsa, bu qonunchilik va sug'urta sohasida katta o'zgarishlarni anglatadi. Rulni siz boshqarsangiz, siz javobgarsiz va avtomobil boshqarsa, mashina javobgar degan qarashning o'rtasida katta farq bor. Mashina odamdek ishonchli boshqarmasa, avtomat ravishda boshqaradi deb sifatlab bo'lmaydi. Rulni ushlash kerak degan vasvasaga qarshilik qilyapman. Vau, qani ketdik. Tajriba yo'liga chiqqandan so'ng ko'p narsaga ko'nikishga to'g'ri keladi. Siyosatchilarning bosh qatiradigan hali ko'p narsasi bor. Mashina haydash kelajakda aniq boshqacha bo'ladi. Ammo masala shundaki, biz bu o'zgarishlarni qanchalik tez bo'lishini istaymiz.